Doktor Ali salomatlik bog'ida navbatdagi noyabr oyi uchun aksiyalarimizni e'lon qilamiz. El sog'lig'i yurt boyligi. Qadrli ota-onalar, muhtaram Doktor Ali choylarining iste'molchilari, sizlarning ko'zlaringizdagi quvonch, dillaringizdagi shodlik, dardlaringizdan forig' bo'lib bildirayotgan minnatdorchiliklaringiz Doktor Ali jamoasiga yanada kuch va g'ayrat bag'ishlamoqda. Dardlarimizga juda ham chiroyli shifo topdik. Men yaxshi shifo topdim. Ularni muomalasini ko'rib turib o'zi tuzalib qolyapti. Rahmat bularga. Avvalo shu yerda ishlayotgan barcha xodimlarga juda ham katta rahmat aytaman. Butun dunyo shifokorlari bir jamoa. Bizda yagona bitta maqsad bor. Insonlar salomatligi. Qadrli Doktor Ali choylarining iste'molchilari, sizlarning duolaringiz bilan ko'rsatilayotgan e'tibor va g'amxo'rlik davom etadi. Noyabr oyida Doktor Ali salomatlik klinikasida professor, dotsent va oliy toifali shifokorlarning ko'riklari, kompyuter diagnostikasi va sizning salomatligingizni mustahkamlashda, asrab avaylashdagi kerakli tavsiyalarning barchasi bepul amalga oshiriladi. Sizlarning salomatligingizda muhim rol o'ynayotgan Doktor Ali brendi ostida ishlab chiqarilayotgan barcha mahsulotlarimizga 50% li chegirmalar e'lon qilinadi. Eng muhimi va eng asosiysi, tarkibida 25 xil eng sara noyob giyohlarni o'zida mujassam etgan, bugun 1,5 milliondan ortiq dardmand dillarni dardiga darmon bo'la olgan, sizning ishonchingizni, mehringizni qozongan Doktor Ali Premium klassidagi choylarimizga ham 50% li chegirmalar e'lon qilinadi. Ushbu oyda Doktor Ali Premium klassidagi choylarimizni xarid qilgan har bir mijozimizga tozalovchi guruhida yaqqol favorit bo'lgan birinchi raqamlik detoksiyoma balzami sovg'a qilinadi. Doktor Ali choylarini xarid qilgan har bir mijozimizga detoksiyoma balzamiga qo'shimcha Jabal Ali restoranida taomlanishlik uchun 50% lik vaucherlar taqdim etilinadi. Maxsus retsept ostida tayyorlangan iksiq qo'y go'shtiga kaboblarimiz sizga sovg'a qilinadi. Bugungi kunda Doktor Ali nomi shifo, ishonch va tabiiy salomatlik ramziga aylandi. Shoshiling, ushbu aksiyalarimiz 1-noyabrdan 30-noyabrga qadar amal qiladi. Doktor Ali bilan hayotingizga shifo va baraka kiriting.